Mana bizni basenni yozgi basenimiz. Lavo cha akalarimiz mana ko'ringlar mana. Amasini jo'natmang, shuni deysiz bularni. Maza qilyapsizlarmi? Suv bo'lsa mazada. Suv bo'lsa mazada. Og'iz bo'lsa mazada. Nima bo'lsa? Oho. Tog'iz bo'lsa mazada. Yana nima bo'lsa? Ha, cho'milarchi? Ha, ha, suzilarchi? Ha. Ha. Labo chakalarni jo'natib qo'yamiz mana. Yozgi basenimiz bolalar maza qilyapti-da. Ha, cho'milinglar. Ha. O, suzing, suzing. Muhammad. Siz suv ichasiz. Ha. Siz. Bu yomon bo'ldi. Ha, yomon bo'ldi. Suzing. Aytib qo'ying, Muhammad Mustafa. Ha? Nima bo'lsa mazada? Shu bo'lsa mazada. Ha, Muhammad Umar. Muhammad Umar. Cho'mil misami? Ha, suz, ha. Maza qilyapsizlarmi? Ha. Labo chakalamiz, mana qilib cho'miltira olasizlar. Mana cho'milyapsizlar. Maza. Mazada deb qo'y. Muhammad nima? Mazada. O, ho. Ha. O, ha. Opa, ha? Mana. Mazami? Hozir opangizdan kelib chiqadi. Tog'ni so'yaylik, muzlab ketganini tog'izaman. Tog'ni chaqirib muzlab ketdingiz. O'zingizlar ham muzlab ketdinglar. Muzlamadinglarmi? Sotdimi? Bo'ldi, olamiz az. Biz oldik.